Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Mumiyoning foydasi haqida ko'p va xo'p gapirsak arziydi. Tibbiyot fanlari doktori Nuraliyev meda va 12 barmoq ichak yarasi bo'lgan 74 nafar bemorda mumiyoni klinik tajribadan o'tkazdi. Davolanish mobaynida 74 bemorda tochka, meda devordan tashqari ko'rinadigan tochka yo'qolgan. 3 bemorda esa tochka kichrayib qolgani aniqlangan. Mumiyo ichgandan so'ng oradan 15-20 daqiqa o'tgach, hamma bemorlarda og'riq kamaygan yoki butunlay yo'qolgan. Barcha dispeptik holatlar: ko'ngil aynishi, qayt qilish, jig'ildon qaynashi, kekirish va boshqa holatlar davolanishning 7-10 kunlarida butunlay o'tib ketgan. Mumiyo vositasida davolanayotgan bemorlarning 2 hafta o'tib, uyqusi, ishtahasi yaxshilangan. 2-3 haftadan keyin esa klinik gemodinamik eritrotsitlar, leykotsitlar, trombositlar miqdori, EGT va boshqa biokimyoviy ko'rsatkichlar, qonda azot, umumiy oqsil miqdori, jigardagi funksional sinamlar to'la maromiga tushgan. Olimlar uning bunchalik keng doirada shifobaxshlik xususiyatiga egaligining sababini uning asosi juda murakkab va xilma-xilligida deb hisoblaydilar. Kanalimizni kuzating va eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.